Yigitlarni yer sharining hamma joyida uchratish mumkin. Ular sut emizuvchilar oilasiga mansub bo'lib, asosan uylanish orqali ko'payishadi. Ichmasa deyarli hujum qilmaydi. Go'sht, kolbasa, o'pka, jigar, qazi, qartalarni sevib iste'mol qilishadi. Fe'li o'zgaruvchan bo'lib, necha yil umr ko'rishi xotiniga bog'liq. Eng katta xatosi xotini borligidadir. Ular soatiga 20-25 km tezlikda harakatlanadilar. Agarda ichib olishsa 50 santimetr tezlikda harakatlanadilar. 40 yoshgacha sherga, undan keyin esa musichaga o'xshab qolishadi. Olimlarning fikricha, ularning yer yuzidagi eng xavfli kushandasi xotinlari ekan. Xotinini ko'rganda tashqi ko'rinishda qizarish, qaltirash va eng asosiysi telefonidagi SMSlarni o'chirishga urinish kuzatilib turar ekan. Nimaga buncha xotin dushman deb bilishadi, tushunmadim.